11 yilda o'qilgan kitob. Assalomu alaykum. Qo'limda O'zbekiston Qahramoni davlat mukofoti sovrindori, barchamiz uchun sevimli bo'lgan, shaxsan men uchun Erkin Vohidovning Zamin sayyorasi nomli kitoblari. Bu kitobni 2014-yil olib o'qiganman. 2014-yil o'zi chiqqan. Yil yakunida o'qiganman. Bu yerga yozib ham qo'yganman. Xo'p, Erkin Vohidovni barchamiz yaxshi taniymiz. O'sha to'rt qatorli garchi shuncha mag'rur tursa ham piyolaga egilar choynak. Shunday ekan manmanlik nechun, kibru havo nimaga kerak degan she'rlarni o'zi maktablarda hammalarimiz o'qiganmiz. Men 2007-yili o'qiganman, bu she'rni o'qib yodlaganman. Unda Toshkentda 3-sinf o'quvchisi edim. Xo'p, kitobda umumiy 73 ta she'r kiritilgan, 207 sahifadan iborat. Bu paytda Erkin Vohidov o'zlari tirik edilar. Erkin Vohidovni men ko'rish baxtiga muyassar bo'lganman. U Erkin Vohidov bilan o'zi zamondosh bo'lganimiz o'zi bir katta baxt deb o'ylayman. Xo'p, Erkin Vohidovning o'sha eng mashhur qasidalaridan biri Inson qasidasi ham hammaga mashhur. Yaqinda 8 ta tilda tarjima qilinib bu e'lon qilindi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ham 75-yilligidamikin e'lon qilindi. Buni afsonaviy hofizimiz Sherali Jo'rayev juda maromiga yetkazib kuylaganlar. Bir katta yig'inda fazilatli shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, men uni ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rgan edim. Hazratda qayerdadir safardalik vaqtlarida shu intervyu olayotganlar bir ko'rsatuvda iltimos qilishar ekan, bir qo'shiq tanlashlik, ya'ni o'sha ko'rsatuvda qoidasi bor ekan. Bir qo'shiq tanlagan odam, shu suhbat intervyu berayotgan odam, o'sha radioda e'lon qilinar ekan o'sha qo'shiq. Shunda hazratimiz shu Inson qasidasini so'ragan ekanlar va shunga ta'rif berganlarki, agar Erkin Vohidov boshqa she'r yozmaganida, Sherali Jo'rayev shu qo'shiqdan boshqa qo'shiq aytmaganida, shuni o'zi kifoya qilardi deganlar. Shu ta'riflarni eshitganman. Ya'ni o'sha Erkin Vohidovning she'rlarida ham ikki qatorli she'rning o'zida ham siyosiy, ham ma'naviy, ham axloqiy katta bir olamni ichiga olib kirib ketadi. Juda ham ko'pchiligiga tanish. Xo'p, bu kitobda bir ajoyib narsani aytmoqchiman. Bir YouTube ga to'liq video qilamiz. Bir 3 yil avval men suxandonlikka oid ma'lumotlarni ko'rib, shunga oid videolarni ham ko'rishni boshlaganman. Alloh rahmat qilsin, bugun ko'p o'tganlar deysizlar. Shuhrat Qayumovning suxandonlikka oid 3 ta sonli ko'rsatuvda chiqqan ekanlar. Shunda suxandonlar bilishi kerak bo'lgan ajoyib mavzularni, ajoyib qoidalarni aytganlar. Shunda ifodali she'r o'qishga oid ham bir ma'lumotda aytgan edilar. Bu she'r hammamizga yoshligimizdan tanish, ya'ni tasavvur. Ya'ni suxandon odam qanday qilib she'r o'qiydi, shunga oid gapirgan edilar. Shu aytib bermoqchiman. Buni qoidasini ham davomida aytib o'taman. Ya'ni notiq suxandonlar ifodali she'r o'qish to'g'risida. Tasavvur. Bolalik ekanda muallimimdan so'rabman bir kuni, aytingchi agar yer shunday tezlikda aylansa chindan, ne uchun to'kilib ketmas odamlar? Yodimdan chiqmaydi bir chelak suvni, muallim bosh uzra aylantirgani. Qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni, tushundingmi? Deya mendan so'rgani. Bu men ikki qatorini o'qidim. Ya'ni bu yerda suxandonlikda juda chiroyli holatini Shuhrat Qayumov yoritganlar. Ya'ni bu yerda mana qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni, tushundingmi? Deya mendan so'rgani. Ya'ni tushundingmi degan joyda ham o'sha ohang o'shanga tortyapti. Aynim qo'pol gapiradigan odamlarda bu qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni, tushundingmi? deya mendan so'rgani deydi ayrimlar degandilar. Xo'p, bu kitob to'g'risidagi bir to'liq ma'lumotlarni hozir YouTube sahifamizga joylaymiz. Hammalarimizga ilm olib manfaatlanish nasib qilsin. Bu Erkin Vohidov asarlarida tog' va toshlar tilidan ham katta bir siyosiy holatlarni yoritib, tushuncha berib o'tib ketganlar. Adashmasam 2016-yil 30-mayda vafot etganlar. Yaratgan ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Ularning o'rnini yana ko'plab xalqda, millatni sevadigan shoir, yozuvchilar bilan to'ldirsin. Assalomu alaykum.